Assalomu alaykum, hurmatli Vodovch kanal a'zolari, hurmatli bizni kuzatib boruvchilar. Bugun mana ishimizni boshlab oldik. Bugungi ishimiz Asilcon MX10S. Bu qurolimiz zator zarb qilingan vaqtda otilib ketyapti. Zator ilmiy qolyapti. Ilgandan keyin prok nomiga tegilganda otqoryapti. Keyin davlansiz icha pastroq, rasodlari ko'payib qolgan PCP-ni. Bitta magazin, bitta zapravkada 2 magazin, 3 magazinda davlanib pasayib ketyapti. Biz shu ishlarni qilib beramiz, xudo xolasi chiroyli qilib. Xudo xolasi ichini ochib, nimadan kelib chiqishini bir qatorga ko'rsatib o'tamiz. Mana asirgan qurolimizni uni razborni qildik. Ya'ni pol emas, qisman razborni qildik. Asosiy muammosi zator bilmasligi muammosi. Mana xudo xolasi porshinlardan kelib chiqdi. Porshin oldi. Joyiga qaytarib yoqib tushgan mexanizmlarni o'zgartirdik. Tushgan mexanizmlarni qattiq o'ylaydigan qilib biz shaydlarni to'g'riladik mana. Ammo zator o'ylaydigan mexanizm bor, ularni to'g'riladik. Yilib ketgan ekan. Ilmiy qolib, hozir xudo xolasa bezatgaz ishlaydigan qilib berdik. Ularni bujonlar bundan oldin almashtirib bergandik. Hozir hamma yog'i qayta zbor. Yig'amiz endi. Yana ruh tezliklarini tekshirib videosini qo'yamiz. Mana Asilcon qurolimizni yig'ib bo'ldik. Hamma ishlari mana zarjatlari bitta deyiladigan bo'ldi. To'g'ri, mana shu holatda bu Asilcon, Hudson, PCP'lar juda ko'p kuzatiladi. Zarjat bitta deyilmasa, uni qo'yib yuboradi. Bu degani bu ko'pincha 2 ta o'qi stoli kirib ketishiga, 3 ta 4 ta o'qi ketma-ket zarjat qilib bo'lsa 4 kelib qoladi. Keyin bu stolni ichida o'q tiqilishiga olib keladi. Mana shu muammolarni hal qildik. Mana bemalol mexanizmlar ishonchli, pedagantlar turganda ham qo'yib tushadi, pedagantlar ham qo'yib. Hech qanaqa muammo yo'q, xudo xolasa. Hozir buni o'tkazilganda to'g'riladik. Bitta ko'ramiz endi. Xudo xolasa zo'r ishlayapti. Endi optikasini qo'ydim. Bittasini suratga qilib videosini qo'yamiz endi.